Mini ilmi işi mavzusu liliya, yani lilium turkum türlerinin bir ekolojik hususiyetleri. Demek liliya usumligi haqida gapirayotgan bo'lsam, liliya usumligi loladoshlar oilasiga, yani liliatsiya oilasiga mansub bo'lgan ko'p yillik efir moyli piyozli usumlik hisoblanadi. Buning vatani asosan Yevropa, Osiyo va Shimoliy Amerika. O'z vatanda bular 100 ortiq turlari bor va 2000 ortiq navlari aniqlangan. Men hozirgi kunda ilmiy ishimda 6-7 ta nav ustida ish olib boryapman va issiqxona sharoitida va ochiq yerlarda bu liliya o'simligini ko'paytiryapmiz. Mana bu 3 ta navini issiqxonada, qolgan navlarini esa ochiq yerlarda ko'paytirish ustida ish olib boryapmiz. Buni ekishda men asosan uzunligi, demak, 30 sm bo'lgan tuvakka 3 ta navimni ekkanman. Bularni ekishda chirigan go'ng, to'yingan tuproq va qora qum bilan aralashtirib ekilgan 3 ta nav. 3 ta navda, demak, bizlar agar ekishda piyozining ildizlarini hisobga olamiz. Agar piyozining ildizlari ko'proq bo'lsa, bizlar chuqurroq qilib, kamroq bo'lsa ildizlari yuzaroq qilib 3-4 sm-gacha ekiladi. Ekilganda bularni ko'paytirish juda ham oson. Ya'ni bularni ko'paytirishda urug'idan, piyozdan, piyoz qobiqlari, ya'ni piyoz pardalari orqali, demak, ko'payadi va poyasi orqali ham ko'paytirsak bo'ladi. Demak, hozir men piyoz orqali ko'paytirganman. Demak, bularni 5-mart kuni ekkanman. Vegetatsiyaning boshlanishi, demak, urug' palla bargining chiqarishi 45 kunda. Demak, urug' palla bargi chiqargan. Bizlarda 20 tadan 200 tagacha piyoz qobiqlari bo'lishi mumkin bitta piyozda. O'shalarni, demak, biz 2-3 sm qilib tuproqning yuza qismiga ekiladi va tez ko'payib ketadi. Keyin urug'idan ko'paytirish. Urug'idan ko'paytirish uchun avvalo bu bir sovuq yeyish kerak. 20 gradusdan 30 gradus bo'lgan gradusda saqlanadi urug'lar. Uncha issiq bo'lmagan va sovuq bo'lmagan muhitda urug'lar saqlanib, nam yoki sovuqroq muhitda saqlanadi. Gradusning oralig'i 20 gradusdan 30 gradusgacha bo'lishi kerak. Keyin ularni ekkanimizda urug'ning unumchanligi 75%dan 95%gacha yuqori unumchanligini ko'rishimiz mumkin. Eng qadimgi turlardan bu Lilium candidum hisoblanadi. Eng qadimgi turi bu, ya'ni oq liliyalar. Buning gullarining yirikligi, xushbo'yligi, keyin o'zida efir moyi chiqarishi bilan boshqa turlardan keskin farq qiladi. Bu o'sha xristian dinida oqlik, poklik ramzi hisoblangan, adolat ramzi hisoblangan Lilium candidum. Eng qadimgi turlardan yana biri Lilium martagon, Lilium tigrigum. Bular eng qadimgi turlardan hisoblangan. Bularda efir moyi kuchli bo'lgani uchun o'sha har xil surtmalar teri uchun, teri tanosil kasalliklari uchun har xil surtmalar, demak, tayyorlangan bularda. Ko'paytirishdan maqsad bu dekorativ, ya'ni manzarali o'simlik bo'lganligi uchun, keyin buning gullari, ya'ni may oyidan sentyabr bir oygacha tinimsiz gullaganligi uchun bizlar ko'paytirishimizdan mana bu obodonlashtirishga tavsiya qilib, ko'chalarni ko'kalamzorlashtirish uchun bizlar, demak, ko'paytiryapmiz.